Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nasibaxon opajon, yaxshimisiz? Yaxshimanmi? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Sizni bezovta qilib qo'ymadikmi? Yo'q. Minnatdormiz. Ayni damda biz sizga Dilizxonlarim loyihasidan to'g'ridan-to'g'ri jonli efirdan bog'landik. Mina boshlovchi Oydunoy bilan aloqadasiz. Bugungi tavallud ayyomingiz, shukronalik kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Tashakkur. Shunday chiroyli, quvonchli kunlaringizda bizga juda ko'p tabriklar, she'riy nomalarga yetib kelgan. Shu o'rinda savol berib o'tmoqchiman. Sizni tabriklash maqsadida qaysi bir mehribonlaringiz, yaqinlaringiz bizga murojaat etgan bo'lishlari mumkin? Jigarlarim, ukam, kelinimiz, jigarlarim. Albatta, bu sizni dunyolarcha yaxshi ko'ruvchi mehribon bo'lgan jiyaningiz Nilufarxon nomlaridan qabul qilar ekansiz. Kim dedingiz? Nilufarxon nomlaridan. Voy, rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Ilohim aytganingiz kelsin. Rahmat. Albatta, ushbu tabriklarga ushbu tabriklarga Tursunaxon, Lazizbek, Nilufarxon, Zabinaxon, Shahzodbek hamda barcha yaqinlaringiz ham qo'shilishar ekan. Rahmat. Ulardan Alloh rozi bo'lsin, juda xursand bo'ldim. Agarda ijozat berib o'tsangiz, mehribon bo'lgan jiyaningizni siz uchun yo'llagan chiroyli dilnomalarini, tabrik xatlarini e'tiboringizga havola etsam maylimi? Mayli, xursandman, rahmat. Marhamat, tinglang. Assalomu alaykum, qadrdonim. Hammaga qo'lidan kelgancha o'z yordamini ayamaydigan, o'zlari ochiq ko'ngil, samimiy, mehribon xolajonim. Bugungi shukronalik kuningiz muborak bo'lsin. Avvalambor qalbi suvdan tiniq, orzulari bepoyon, yaqinlariga mehribon, muhabbatiga sodiq, nihoyatda kamtar, hamisha yordamga shay hojat barorim, serg'ayrat, maloqatda tanho sohib jamolim. Aziz xolajonim, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Allohim sizni o'z panohida asrasin. Sizga kutganingizdan-da chiroyli kunlarni ato etsin. Hamisha quvonchingizga sherik bo'lib, birgalikda sevinib, yutuqlaringizdan rohatlanib yuraylik. Umringiz uzun, dasturxoningiz to'kin, mehnatlaringiz rohat, iymoningiz, bag'ringiz butun bo'lsin. Sizga Allohdan oilaviy baxt, sog'lik tilayman. Pokiza qalbingiz sira g'ubor ko'rmasin. Hayotingiz bir umr abadiy, baxtli va umid baxsh lahzalar og'ushida bo'lishiga tilakdoshiman. Qalbingiz hayot baxsh nurlarga to'lsin. Umr yo'llaringiz gullarga to'lsin. Sizni tark etmasin mudom baxt omad. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Dunyoda g'am ko'rmang hech vaqt, hech qachon. Oshufta qalbingiz tuymasin armon. Bor bo'ling, sog' bo'ling doim xolajon. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Shodlik, quvonchlarga bo'ling hamxona. Baxt sizga bir umr bo'lsin koshona. Umringiz har kuni bo'lsin shodiyona. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Tabassum bezasin yuzlaringizni. Lolalar chirmasin izlaringizni. Kulgu tark etmasin ko'zlaringizni. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Deydilar o'tkinchi dunyosi bir kam. O'tkinchi dunyoda chekmang g'am, alam. Yaqinlar, qadrdonlar, jiyalar baxtiga sog' bo'ling har dam. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin deyman. Shunday chiroyli dilnomalarni yakunlagan sizni mehribon bo'lgan jiyalaringiz. Xursand bo'ldim, Alloh rozi bo'lsin. Nima niyatingiz yetsin qizig'im. Amin. Aytganingiz kelsin. Tashakkur. Nafaqat ushbu yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz, qolaversa biz Dilizxonlarim loyihasi xodimlari va Mina boshlovchi Oydunoy ham ushbu tavallud ayyomingiz bilan chin yurakdan samimiy muborakbod etgan holda tug'ilgan kunlaringizni yaxshi kayfiyatlarda o'tkazishingizga tilakdoshimiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Minnatdormiz. Sog' bo'ling. Tashakkur. Bugun ko'zlaringiz chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshu ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sar
baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Hey, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.